Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Bugun yana bir ajoyib video qilamiz. Xudo xolasa bugun mol go'shtidan shashlik qilamiz. Mol go'shtidan shashlik qilamiz. 2 xil, 3 xil shashlik qilish hozir rejalashtirdik. Rulet shashlik qilamiz, oddiy kuskovoy shashlik qilamiz, qanday marinovat qilishni hammasini sizlarga ko'rsatamiz. Mana boshladik. Xo'sh, mol go'shtini kontr file degan joyini olganmiz. O'zi kuskovoy shashlik uchun eng nima joy shu kontr file bilan o'sha bon file qismi qilinadi. Endi kontr file ko'proq bo'ladi, shuning uchun kontr filedan qira oldik. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Bitta like bosib qo'ysangiz sizdan hech narsa ketmaydi, biz uchun yaxshi, ajoyib bo'ladi. Mana shu как bu postlog'da bu, plyonka bu. Aziz do'stlar, mana shunday qusaq turib kesib olamiz. Hozir buni endi keyin to'r burchak shaklida bo'lamiz. Aziz do'stlar, mana kusok kesib oldik. Ana endi marinovat qilamiz. Xo'sh, koriandr. Bismillahirrohmanirrohim. Murch, черный перец. Так, паприка. Так. Чуть-чуть зира. Немного. Хорошо, а нет, туз. Туз берем у нас. Тапки кора. Tomat solamiz. İyi rast çizdim masla. Aralaştıramız yaxşı. Bismillah. Do'stlar, mana marinovatimiz 3 soat turadi. 3 soatda ajoyib marinovka bo'ladi. 3 soatdan keyin pishirish mumkin.
Az dostlar bu rulet şaşlık. Bu şu urup yoyup olamız. Tuz ve ziravorlarını verdik. Sır koyalım, sır. Lüboy sır bu arada. Az dostlar bana marinovka bugün, şikolat marinovka bugün. Güm şovup koyan göz. Sıklayımız yine bay bay bay. Acayip, prosta acayip. Orası yine de dumba koyamız. Dumba. İyi bir de pomidoramız, floramız. Bak. Bay bay bay. Şikolat. Ha. Vay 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 vay. Şikarne. Şikarne.
Azizlar mana o o'sha rulet shashligimiz. Bismillah. Sırlar bilan bir yana. Это просто шедевр. Шедевр. Оз кусковоймыз эм көрөмүз. Ажайып, ажайып. Azlar, qarang qanaqa go'zal. Shashligimiz tayyor bo'ldimi? Ko'ramiz o'z mazasini. Men bilan o'sha olsak bo'ladi, xohlasa. Olamiz. Mana afina ko'rsa. Tayyor olamiz. Azizlar bittasini ko'rsataman men. Bismillah. Bu sog'izga eriydi. Kam kerak emas. Mazasiga umuman gap bo'lish mumkin. Shedevr. Klar, mana shu eng ideal marinovka bo'ladi. Uyda pishirib ko'rib, mazasini ko'ringlar, bir maza qilinglar. Prosta eta shedevr. Jonga darmon.